Assalamu alaikum, men yana Sanjar Sobirjonov. Video kursimizni davom ettiramiz. Xo'p, o'tgan darsimizda sizlar bilan botni avtorizatsiya qilishni ko'rgan edik. Endi bu safar sizlar bilan qanday qilib so'rov qilish, so'rov yuborishni o'rganamiz. Xo'p, so'rov yuborish uchun biz mana bu linkga kiramiz, ya'ni copy qilamiz, copy qilamiz va mana bu yerda tokenimizni yozamiz. Demek, mana bunu ne tip tasavvur qiling. Men o'tgan safar sizlarga nima degandim? O'tgan safar, demek mana bu belgi bizga token yozilish kerakligini anglatadi. Xo'p, demek bu yerga token yozamiz. Mana tokenimiz yozdik. Endi enter deb bosamiz va bizga qanaqadir natija chiqish kerak. Hoppa. Bizga demek botimiz ma'lumotlar chiqdi. Okay. True. Demek result, yani resultat bizga botimizda ID raqami adashmasam va bu botligini anglatyapti, botmi deyapti va ha, true bo'lsa bot, false bo'lsa yo'q, botmas. Demek botimizda nomi tutorials us python course, username tutorials python course bot, can join groups true, ya'ni gruppalarga qo'shilish mumkinmi? Ha. Can read all group messages false, support inline queries false. Xo'p, buni bularni keyinroq ko'rib chiqamiz, lekin bu asosiysi biz so'rov yuborishimiz kerak edi. Demak, mana biz so'rov yuborib ko'rdik, hammasi botimiz ishlayapti. Endi keyingi darsimizda Xudo xohlasa sizlar bilan qanday qilib yangilanish nima va yangilanishlarni olishni ko'rib chiqamiz. Sizlar bilan Sanjar Sobirjonov bo'ldi. Keyingi video darsimizgacha ko'rishguncha xayr.